Yo, barchaga salom. Sizlar bilan Xardangudagi Rahmon o'z kanali obunachilar. Bizlar bugungi videomizda hamma bilgan o'sha PlayStation Zombies o'yinini bugun o'ynab chiqamiz. Men nima demoqchiman? Bu PlayStation Zombies o'yinida 1dan 0 gacha emas. Hozir bu nima bu hali? Nomi nima edi hali? Simichka o'tmas. Davay o'yinni mana shu yerdan boshlaymiz. Chunki tepataklarni polni o'ynab chiqqanman, shuning uchun ham kerak emas. Buni bosamiz. Mana shuni o'ynaymiz. Juda yaxshi. Kutib turinglar-da. Turinglar hozir. Wi-Fi o'chirib qo'ying. O'zim zaybal qilib o'tiradi. Yo'q, emas. Yo'q, manimcha mana shu bo'ladi shunga. Keyin mana bunga shu yerga qo'yamiz, bo'ldi. Qo'yamiz. Siz bittasi ham qiyishni beradi, berar ekan. Davay bitta shunday bitta. Juda yaxshi. Bu safar qanaqa demoqchiman? Bunda sizlar raqibsizlar. Ular sizlarga emas, sizlar ularga raqibsizlar. WhatsApp. Davay. Tomondan berib qo'ydim. Ikki tarafdan o'qishlayveradi. Ana tepada Brian ishqil shu. Yozib qo'ygan. Davay Brian Ayrton. Mana shu nechta miya yilgani biladi. Miyani yeganligini bildiradi. Yo'q. Video o'chirib yuboraman hozir. Kerak emas menga. Video kamera shu burchakda turibdi-da. Obunachilar, men Minecraftga kirgan paytim Minecraftda hozir videoning mana shu qismida bo'lish kerak. Menimcha yo bundan keyingi yo oxirida bo'ladi. Obunachilar, Minecraftga kirishim bilan Minecraft qochishni boshlagan shu kamerani qo'ygan bilan. Kamerani aytasam, nima deydi? Video qochishni boshladi. Shuning uchun ham kamera o'chib ketdi. 2-3 soat urinib o'tirdim, lekin ish bo'lmadi. Shuning uchun ham PlayStation o'yinimiz bugun demoqchiman. Sizlar yozgan ekansizlar. Nima edi nomini hali? Nima deydizlar? Deytadi. Nezerit emas. Nom nima edi hali? O portal ochadi-ku. Nomi ham o'ziga o'xshab qiyin. Ana u. Minecraftda yodimga kelsa aytaman. Shunchalik ham qiyin bo'ladimi nomi? Davay bo'ldi. Agar obunachilar men YouTube'ga video chiqarmayotgan bo'lsam, bilinglarki, men Instagramda faoliyatim olib boryapman. Instagramning nomini ko'plaringiz bilsangizlar kerak. Men videolarimni ko'rayotgan bo'lsangizlar, Instagram nomini agarda bilmaysangizlar, Instagram nomi Rahmon Minecraft. Albatta o'tib, mana bu YouTube'da video chiqmay tursa, Instagramda video chiqayotgan bo'ladi. Shuning uchun ham Instagram tekshirib turishlaringiz mumkin. Davay, bunda obunachilar eng yaxshi yo'li mana shuda, eng yaxshi ko'makchi mana shular. Yo'q. Bilyat, yo'q bo'lqani shu. Yo'q. Wi-Fi yo'q deyapti menga. Wi-Fi nimaga yoqishim kerakmi? Wi-Fi yoqishim shartmi? O'chsang yo'q bo'lqani, yo'q bo'lsang bilyat. Bunda nima qilmoqchiman, qaranglar. Bitta 3 qator qilib olamiz hozir. Video kameramizni mana shu yerga qo'yib olaydi. Bo'ldi obunachilar, video kamera joylashtirildi. Davay mana shunday qilib olamiz. Faqatgina mana qilib qo'yib chiqamiz. Nima uchun bunday qo'yasan desangizlar, bu juda yaxshi narsa. Lekin minuslarni qo'yib chiqamiz, mana bu yoniga ko'p yaqinlashib qoladigan bo'lsa. Ularda faqat sakrog'ich bor. Qalpoqcha bor, zombilar bor. Tamom. Hech narsa yo'q. O'yinni boshlaymiz.
sefer oyun tezleştirib o'tirmayman. Bemalol ko'raveringlar. Hadi tezlashtirayım. Da. Albatta onun uchun keyingi videolarda aniqroq kommentariyada yozib qoldiringlar. Keyingi videolarda biza qanaqa videolar olaylik. Masalan, qanaqa challengelar. Faqatgina Minecraftga bog'liq bo'lmasin, chunki da Minecraft qot boshlaganligi uchun kerak emas. Ha, aytgancha jonli efir qilaman deyotgandim. Jonli efir keyingi hafta, bugun haftaning 7-kuni bo'lsa, soat 6 bo'ldi. Da soat 22:02 bo'lgan ekan. Keyingi hafta bo'ladi. Keyingi hafta qachonligini hali bilmayman. Ya haftaning 3-kuni bo'lishi mumkin, yo 4 bo'ladi. Albatta uni ham aytaman, lekin ma'lumotlarga aytib qo'yadiganim hafta keyingi hafta bo'ladi, qaysidir kunda. Haftaning qaysidir kunida bo'ladi. Soat 21:00 da. Lekin qaysi kunligini bilmayman. Har kuni ham YouTube'da turaveringlar. Men videolarimda aytishim mumkin, aytmasligim mumkin. Mana bu esimdan chiqib ketadigan bo'lsa aytib bilmayman. Mana Play Zombie'lar. Yes. Shunchalik qiziq o'ynaydigan o'yin mana Play Zombie. Da Instagramga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Instagramda ham tezroq bizning niyatimiz 50 ta bo'lish. Da 50 ta bo'lish. To'g'ri? Sizgina bizning eski Minecraft'imiz o'chib ketdi. Film Market doirasi o'chib ketdi уже. Mayli telefonda o'chganda ham mayli Film Market doirasi o'chib ketdi уже. Nimaga o'chib tashladilar bilmayman. O'zi nima qilish kerak bitta bo'ldi, ko'rishishlar qilmaydi. To'g'rimi? Pulimiz yo'q, zombilar urolmaymiz. Kutishdan boshqa hech narsaga yaramaydi. Yana tezlashtirmoq niyatim yo'q. Ishonasizlar, mana shu video uchun men kamida 1,5 soat vaqtim ketdi. Men unda nima deyapman? Nimaga deyapman? Chunki da mana shu videoni olish uchun mana shu video kamerani yaqindan o'zgartiraman, chunki da bu video kamera o'sha umuman o'yinda qotiradi, umuman o'yinda qotyapti. Da, voy. O'yinda qotayotganligi uchun ham o'zgartirmasam bo'lmaydi. Agarda video kamerani o'zgartiring deydiganlar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Agar o'zgartirish shart emas bo'lsa, shunchaki-da hech narsa qilmanglar, bo'ldi. Yoki bir do'stlaringizga jo'natib qo'yinglar yoki boshqa narsa qilib qo'yinglar. Da, bu yerdan biz faqatgina nima qilamiz? Ha, bu yerdan hammasini olib chiqamiz. Nima uchun deysizlar? Mayor. Da. Hammasini olib chiqamiz. Hammasini olib bo'lgach, dunyo qamam. Mana obunachilar, hamma narsani terib oldim. Bu yerga bundan qo'yib chiqamiz faqat 2 qator qilsak yetadi menimcha. Agarda kam bo'lmasa, o'z ko'ramiz. Qani yetadimi, yo'qmi hali? Bundan. Da yetmas ekan. Mayli. O'yinni boshlaymiz. O'yin ham xuddi darakidek. Sakrog'ich bor, zombi bor, ili qalpoqcha bor. O'zi qalpoqcha emas, mashinalarga qo'yiladi-yu, peshobotlarga, peshobotlar shunaqa joylarga kirish man qilinadi, o'tdi deb yozib qo'yiladi shu mashinaga. Mashinaga deyman, yo'l anilariga, yo'q chetlariga qo'yiladi-yu. Bittan yurmang, aylanib o'ting deb. Xuddi shunaqa narsadan kelib olgan bular ham. Tabii obunachilar hali ham obuna bo'lmagan bo'lsalar, davay obuna bo'linglar. Videoga like bosinglar, bo'ldi. Kommentariy o'tib, yozib qoldiringlar. Men videodan beri nima aytib ketayotgan bo'lsa, mayli yozib qoldiringlar-chi, ko'ramiz. Qani kimning javobi menga ma'qul bo'ladi? Ko'ramiz. Davay sizlar ham bir challenge beringlar yoki boshqa narsa beringlar. Faqat Minecraftda emas. Boshqa libo o'yinda beringlar, lekin Minecraft o'ynamayman. Bizda hozir o'ynamaydigan o'yinlarim PUBG, Minecraft,
ili Roblox böyle. Yani şu 3 ta oyun oynanman. Oynamay turaman. Ili boshqa libbo oyuningiz berveringlar. Eli yana bitta narsa, bitta oyun aytaman. Hammalaringiz bilgan o'sha menimcha hammalaringiz bilmasingizlar kerak. Futbolchilar ko'proq biladi bu o'yinni. Nomi nima edi hali? Ishqilib shu futbolga bog'liq o'yin bo'lsa ham o'ynayman. Futbolga bog'liq o'yin bo'ladigan bo'lsa ham o'ynayman. Shunga qarab ishlaringizni chiqaveringlar bo'ldi. Davay. To'g'risini gapirmay tursam zerikarli bo'ldimi yoki-da mayli o'ynasizlar bunday qilamiz a. Sizlar o'zlaringiz o'yinga qarab gapirib turasizlar. Men sizlarga nima deyapman? Sizlar o'yinga qarab turib, xuddi mendek qilib gapirasizlar. Men jim turaman bo'ldi. Men sizlarga gapirmasam eshitolmayman, to'g'rimi? Davay, gapiringlar. Mana shu qism tugaguncha umuman gapirmayman. Obunachilar o'yin kimgadir zerikarli, kimgadir qiziqarli bo'ldi. O'zlaringizning gapirish metodlaringizni bilib oldingizlar, to'g'rimi? Gapirish metodlaringizni bilib oldingizlar. Davay. Davay bu ham oddiy. Deb o'tkazib yuboraylik shu joyini, to'g'rimi? Nima qilamiz? Mana obunachilar shunchaki o'tkazib yubordik. Bizlar uchun, men uchun aniqrog'i pastda 2,5-3 soniya bo'ldi, lekin sizlar uchun 0,01 soniya, to'g'ri? 0,01 sekund bo'ldi. Bitta hech narsa qilmaymiz, to'g'rimi? Biz nima qilamiz? Hech narsa qilmaymiz. Bundan qo'ya olmaymiz, bundan qila olmaymiz. Davay, tosh qo'yaylik shuni. Har ehtimolga qarshi. Yo'q. Qo'ydi bu yoqqa. Men qo'ymadim-ku. Endi yuguradiganlar ham borligi uchun ham shunaqa qo'ydik. Bu safar videoni to'xtataman, chunki yuguradigan bor. Kaskav yordi. Davay. Jona keldi, qara kaskav yoring. O'lishiga qaranglar. Shunchaki o'lishiga qaranglar bo'ldi. Tamom, hech narsa qarab turmanglar. Shunchaki o'lishiga qaranglar bo'ldi. Tamam, 1 2 3 4 ta katta o'ladi. 3 ta shunaqada bitta olovni qo'ysanglar yetadi o'zi. Olovsiz bo'lsa ancha kuchsiz bo'lar ekan. Sizdan olovni qo'yaman. Davay. Juda zo'r bu. Buncha ko'p keldi bu yuguradiganda, lekin bizga qo'rquvga. Albatta buni sizlar yozib qoldiringlar. Kommentariyada yana bir narsani aytaman. Videoda so'kinch gaplar bo'ladigan bo'lsa, sizlarga video yoqadimi yoki tiniq normal gap bo'lsa yoqadimi? Albatta kommentariyada yozib qoldiringlar. Ko'raman, kimga qanaqasi yoqadi.
shuncha tanga bo'lib ketdi demoqchi edim. Davay, ko'p. Demak endi 3-siga o'tamiz. 3-chi Place Zombie o'yining 3-chi anaqasiga. Davay. Hozir buni o'tga qo'yamiz. Buni mana bu yerga. Böyle daha. Bunu sonra çıktı koyalım. Buna çıkar. Şimdi sonrası çıkardım. Böyle. Da özü senin hemen de uğradı. Sigam bitti ama. Da yok işte zombi çıktı. Mayli bu zombini bu yerda turadi. Bunisini bu o'ldiradi bo'ldi. Davay, buni bitga qo'yamiz. Bunisini bitga qo'yamiz. Bunisini bitga qo'yamiz da unda ancha kuchsizda. Yiyebiliyor. Da. Burada da yaxshiroq bu. Shuncha emas. Mana. Davay. O'yin yutdik. Obunachilar, sizlarga video yoqqan bo'lsa, videoga like bosamiz, obuna bo'lamiz bo'ldi. Da tutayotgan o'rtasi qolib ketdi. Shetdan qaysi sotib olamiz, qaysi o'yin yaxshiroq. Davay kommentariyada yozib qoldiringlar, bizda bemalol hammasi yetadigan pulimiz ham bu. Davay qaysi o'yin yaxshiroq? Mana bu yerdami? Mana shu yerdami? Davay qaysisi? 20 tanga bo'lsa ham bemalol topib. Mana barchasining nomlari bor, sizlar ham ko'rinyapti. Yerda ko'rinmasa qotirib qo'yib qilsangizlar ham bo'ladi. Yozib qoldiringlar qaysi yaxshiroq o'yin. Da, bo'ldi mana. Yo'qda endi mana shular bu, mana ko'rib turibsizlar nomlarini. Albatta kommentar yozib qoldiringlar. Hammaga xayr obunachilar, sog' bo'ling, salomat bo'ling.